Nima, nima? Bizga, oilasiga ahamiyat bermaydi erim deysanmi, singlim? Ertalab sani oldingdan tabassum bilan chiqib ketgan ering, kechki payt yana tabassum bilan kirib kelgan aynan o'sha ering, bilasanmi, qayerga boradi har kun? Man bilaman, ko'rganman. U aslida jang maydoniga boradi. Kechgacha kimnidir aka, kimnidir uka, kimgadir kerak bo'lsa bo'yin egadi. O'sha sizlar uchun topiladigan 1-2 so'm uning uchun ming charra azobga keladi. Shuning uchun o'sha she'r, singlim, oson deb o'ylama erkak zotiga, tushunding? Shuni qabul qil. Aslida kimlarnidir oldida sandan ko'p yashayotgan bo'lsa-da, lekin bu hayotda sani va oilang uchun, oilasi uchun yashayapti erkak. Xuddi shunaqa. Lekin bu hayotda sani va oilang uchun, oilasi uchun yashayapti erkak. Oilasi uchun yashayapti.